Mana xudo xohlasa, mana o'rtoq yo'ldoshlar, mana xudo xohlasa, nasib bo'lsa qaytyapmiz состав imiz bilan. Elbek Jikchan boshlaydi. Qo'ying, qo'shdi. Mana odamni olib tirishayotgani, oltita ishsiz topolmayotgani. Basharani qarang. Shunchalik. Bunaqanday zuymi? Nima bu, Isuzu telefon qilmayapti? Buni Ana проблема klientga ishsizi. Ay qilmayapti-da bular. Tekis bo'ladi. Benzinga olib qolibdi. Benzinga telefon qilib, yo takay va Isuzu 6 ta Isuzu срочно kerak ertalab. Mana oltita, iye, vahima qilma. Elbek aka, sizga nechta kerakdi? Uchta. Uchta, sakkizta. Ertaga Tashlang. 9-avgust kuni sakkizta ishsiz chiqargan. Состав. Qani men Shahriyor ukam bormi, tirikmi? U молодец. Hayda, hayda. Bormi ukam? Молодец. Mana o'g'illarni Haydarko'lda bir aylanib qaytyapmiz. Xudo xohlasa. Qo'shni ham bir. Endigi navbat baliq shashlikka boramiz. Bayram bo'lsa bayramda. Qo'lni foydasini ko'targanmiz. Ular qayerdan topgansiz? Hasan beraman dedilar. Og'a, og'a. E, puldorlar barsin gapirayotgan qara. Agar men ko'timda Damas bo'lganda o'zim bilardim qanaqa hangama qilish. Gazini mashina tikka haydadim, uni sikkan bo'lsa. So'kinmang, so'kinmang, Instagramga chiqib ketadi. Qachon haydadingiz? Bu yoqqami? Turma haydadim mashina. Gazlatdan qo'shib Chuqur ekan. Mana. Haydadim. Sal arzonroq variant ekan. Alo. Gruppaga yana yozib qo'shib. Men bir yo'ldan eshitib qo'yadi. Pulli yo'ldan o'tadi. Ammo shu Mazza, so'kinmang. To'rtta gaplashib ikkita qoldi.